Salom do'stlar, sizlar bilan Swix Gamer. Bugungi videomizda mashinadagi zayballar ikkinchi qism. Unda ketdik. Xo'p, mana bugun ham shahar aylanamiz. Obbo, do'stlar, nima balo edi bu? Mayli. Politsiya kelyapti shekilli, mayli. E'tibor bermaymiz. Alo. Alo, sevgili, yaxshimisiz? Yaxshi. Aka, gripp bo'lgansizmi deyman? Deb bo'lganman. Menga tez мороженое olib kel. Grippda мороженое yeyish. Aka, sizga bitta savol berib ketay. Sizga ana pastki tepaga ketish to'g'rini pastga ketib qo'yganmi deyman men. Alo. Tut, bo'pti. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ismingiz Zakabiyo bo'lsa kerak a? Yo'q, Swix. Ha, Swix. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ha, zo'r. Aka, bitta gap aytaymi, qayerdan siz? Shillira. Ha, o'zi aytdim, Toshkent cho'ratasida turasizmi deyman. Yo'q. Bo'lsa nima ichki gapiryapsan? Jarang. Ha, Tut, tut. Alo. Obbo, nima bo'ldi endi? Mayli. Do'stlar, nima qilay endi buni? Komment yozinglar, ko'timga tiqdim. Hozir to'g'irlab olaylik. Bir minut bo'l. Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Qandaysiz? Aa, aka, tezlik yaxshi ko'rasiz deyman. Ishqilib, Ha. keling, avtosalonga yangicha zo'r beraman. E, yo'q, e, bo'lmaydi. Eski bo'ladimi? Xo'sh. E, undan ko'ra bo'lmaydi. Qoba qilganim yaxshida. Ha. Do'stlar, biz shahar darvozasini ko'tarmaymiz telefon. Mayli, ketaveramiz. Amir qilyapti. Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mer, sizmisiz? Yo'q, men Merni akasiman. Rostdan nomerimiz o'xshab ketadi. Ha. Yaxshimisiz, Merd akasi? Demak, chaqiring bor. Ha? Alo. Bor. Tafakkurlovich. Wow, zo'r ekan. Balon ye, qo'toqchalarimni o'zingga tiqib beray. Menga ber mashinani. Tut, tut, tut. Do'stlar, zaybal qo'ydi. Bunchalik zaybal bo'ladi deb o'ylamadim bu videoda, do'stlar. Komment yozib ketinglar. Alo. Alo. Aka, bitta gap aytaymi? Hozir kartangizga bitta gap yozaman. Ana, yozolmaymanda hozir hamma yoniga. So'kib-so'kib aytdim. So'kib-so'kib aytdim-da shu so'zlarni. Hozir o'shani jo'nataman. O'qib oling. Boshimni qildim. Ha, shu qarg'ish. Aka, soat ana soat 6:38 da kimdir sizni so'kkanmi? So'kkan. O'sha menmisam Bilmadim, edi. nima pimpilloq chalabsan? Senga nima? Ziyatsi qilsan. Mana uchinchisini ham eshitdingizmi? Mana tut, короче. Do'stlar, mana shuni yoqib yurgan yaxshida. Buni qayerdan olyapsan desanglar? Mayli, aytmayman do'stlar, kechirasizlar. Kommentga zo'rsan deb kim menga ko'p obuna bo'lsa, o'shanga yaxshi bo'lar. Aytaman keyin. Hozir aytolmayman. Xo'p, do'stlar, e'tibor bermasanglar, sizlarga bitta gap aytaman, do'stlar. Do'stlar, men kuzatuvchi obunachilarim, sizlardan bitta iltimos. Menga obuna bo'lasizlar, like bosasizlar. Keyin mana bu Dwix kanal borki, Dwix Gamer Vehicles yozsanglar chiqib keladi. Mana shunga bu yerda chazor bor. Mana shunga iltimos, hoziroq like, obuna bosinglar. Sizlardan nima ketdi? Agar kim mana shunga obuna bo'lib, man 10 ta obunachi bo'lsam, 20 ming o'rniga 600 60 mingdan qilib beraman, do'stlar. Bo'laylimi? 40 ming qo'shaman. Mayli, o'zida ketdik, do'stlar. Shaharlar aylanib kelaylik. Hozir telefon bo'lsa, yomon ko'tarmayman. Ko'tarmaydi, do'stlar. Signalim ko'rasizlar, do'stlar, yomon tortyapti. Voy, Bobomurod. Yo, politsiya qo'yapti. Jin ursin. Do'stlar, politsiya qo'yapti, qochish kerak. Telefonni ko'tarmading. Do'stlar, politsiya qochish kerak. Xo'p, mayli, do'stlar. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Mayli, hammaga xayr bo'lsin. Sizlar bilan So'x bo'ldim. Hozir men GAIdan qocha. Bo'pti, do'stlar.